Assalomu alaykum azizli tomoshabinlar. Oynai jahon oldida bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlar. Assalomu alaykum azizlar. Yana yakshanbada sizlar bilan didor qilib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Krombek, bugun nima haqida so'z boshlashni o'ylab qo'ydim, bilasizmi? Xo'sh, yakshanba kuni dasturxonga tortiladigan taomlar haqida. Qaysi taomni yaxshi ko'rasiz? Qaysi taom bo'lardi? O'zlarimizni milliy taom oshdi. Albatta, eng ahamiyatli jihati mana shu osh, ya'ni palov deymiz. Palov, palovni tayyorlanish jarayoni har viloyatda har xil, lekin o'zimizni xorazmcha oshimiz, palovlarimizga yetmaydi deyishimiz mumkin. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Yakshanba dasturxonining eng shohona taomi bu palov hisoblanadi. Albatta, bizni hozir oila davrasida to'kin dasturxon atrofida tomosha qilayotgan qadrdon yurtdoshlarimiz ham yakshanbada reja qilishadi. Albatta, bugun xo'sh, nima qilamiz? Nima tanovul qilamiz degan savollar. Uy bekalarim hafta davomida xo'jayinlardan so'rashadi, qanday taom tayyorlaymiz, lekin yakshanba kuni nima pishib tayin? Ko'pincha tayin. Ibn Sino shunday bir tahlil qiladi, lazzatli taomning ham zarari bor ekan. Yo'q. Ha, albatta, hammaga ayon, uni ko'p yeyishda. Shunday ham. Demak, albatta sog'lom bo'lay desak, taom tanovuli juda muhim. To'g'ri tanovul qilish esa hamisha salomatligimiz garovidir. Keling, hozirgi mehmonimizni ham taklif etamiz. Bu mehmonimizni iste'dodiga har jabhada tan berganmiz va ularni qobiliyatlariga yana yakshanba ko'rsatuvida yana bir karra guvoh bo'lamiz. Ana shunday ijrolarning mohir kuychisi. Xo'sh, bu e'tiroflarga sazovor san'atkor kim ekan? Taklif etamiz, iste'dodli san'atkor Akbar Sapayev, marhamat. Marhamat. Akbarbek, sizni dasturimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Xush kelibsiz. Demak, dastur an'anasiga binoan Akbar Sapayev ijrosida dastlab bitta jonli ijro tinglaymiz. Marhamat. Muroya düşmekan güya sara muroya düşmekan güya talpindi ko'nglima shu sarv bo'ya talpindi ko'nglima shu sarv bo'ya yamma xushroy asal quvoy voy shu yerdan sulla boshqa gapni qo'y buncha xushroy asal yordan sizga boshqa gapni qo'y xushroy asal quvoy voy shu yerdan sulla boshqa gapni qo'y ay buncha xushroy asal quvoy voy shu yerdan sulla boshqa gapni qo'y xushroy asal quvoy voy shu yerdan sulla boshqa gapni qo'y ay buncha
چه خوشروی اصل کوی وی شیاردن سلّه باشکه گپ نکوی شیاردن سلّه باشکه گپ نکوی اکبر اجرا اچون الله خدا رحمت البته Anaşın dey koşuklar bugün de sırda amıda cüde kop buladı. Akbar Sapayev sizin cahingizge teklif etemiz. Rahmat. Şimdi bizde yana bir tam ihman var İkram Bey. Hoş. Albatta Xorazmcha küy koşuklar yengire gene de Xorazmcha raqslar buluş gerek. Yana bir aytasız mı şu gepni Murat Bey. Hakikatte Xorazmni koşuklara bilen birge Xorazm raqsları ham dünya ahlinin lal kılıp gelmekte desek adaşmagan bulamız. Topa doğru. Gastrol safarlarda Akbar Sapayev bilen hamrohlikda aytiladigan har bir qo'shiqqa Xorazm raqs raqqosalari doim hamroh bo'lishadi. Ularning ichida esa alohida e'tirof etganimiz mana shu mukofotlarning sohibasi, hammamizning sohibasi bo'lgan raqqosa bor. Bu esa e'tirof qilamiz Nihol Davlat mukofoti sohibasi Dilnozaxon Ortiqovani taklif etamiz. Marhamat. Marhamat. Dilnozaxon, shunday an-ana savolimiz bor. Yakshanbani odatda qanday o'tkazasiz? Hamma yakshanbada dam olishni kutadi albatta. Lekin bizning kasbimizda ko'pincha yakshanba kunlari masalan tadbirlar bo'lib qolishi mumkin, yoki konsertlar bo'lib qolishi mumkin, bayramlar yakshanba kunlarda o'rgalib qoladigan ko'pincha. Shuning uchun bizda deyarli dam olish yo'q. Demak, kasb taqozosi bilan yakshanba ham ish faoliyati bilan o'tadi. Endi Ikrombek bitta ma'lumot bor. Yuqorida aytdik, bu ikkala ijodkorni bitta dasturga taklif etganimizni boisini bilamiz. Ular juda ko'plab davlatlarda, gastrol safarlarda bo'lishgan. Hamkorlikda albatta. Hamkorlikda, ijodiy hamkorlikda bitta ansambl sababli bu ham bo'lsa O'zbekim yoshlar ansambli. O'zbekim yoshlar ansamblining faoliyati butun yurtdoshlarimizga ma'lum. Ular viloyatimizning Xorazm san'atini boshqa viloyatlardan ham iste'dodli yoshlar jamlanadi va O'zbek san'atining dovrug'ini butun dunyoga tanitishadi. Va ana shu jabhada Akbar Sapayev hamda Dilnozaxon Ortiqova to'g'risi bizning Xorazmning faxri. Eng faol yoshlardan ha. Dilnozaxon bitta ma'lumot eshitdik. Akbar Sapayevni O'zbekim yoshlari shu ansambliga qo'shilishiga sizning ham aloqangiz bor ekan. To'g'rimi shu gap? Endi Akbarbek Sapayevni ansambliga qo'shilishiga sababchi bo'lganim endi shu masalan bizning Xorazmda ko'p san'atkorlar aytgan, taklif etganlar bizni ham ansambliga qo'shing. Shu bizlar ham borib kelali deb ko'p taklif etganlar. Chet davlatlarga? Ha, xonandalarimiz, sozandalarimiz ko'pchilik aytgan. Endi bu ansamblda ko'pincha masalan bir xonanda emas. U faqat ham sozanda bo'lishi kerak, ham xonanda bo'lishi kerak. Shuning ko'p qirrali san'atkorlar kerak bo'ladi bu ansamblda. Ko'ryapsizmi? Shuning uchun men Akbar Sapayevni taklif etdim. Vanda Lutfiya Paruzabayevnadan ayolimiz bor, ustozimiz. Shu ayolga taklif etganimda ular casting etdilar. Casting asosida Akbarbekni castingdan o'tirib, sozandachilik bo'yicha, ham xonandalik bo'yicha castingdan o'tkazib, shu castingdan o'tgandan keyin ansamblga taklif etdilar. Mabodo boshlovchilar kerak bo'lsa, mana nomzodlar tayyor. To'g'ri. Lekin hamma havas qiladi. Endi mana shu hozir ekranda suratlar namoyish etilyapti. Bu suratlarda teletomoshabinlarimiz bilib olishyapti. Qayerlarda qanday safarlar bo'lganini bu havas qizlar degan suratlar Murodbek qaray. Akbar marhamat, suhbatimiz siz bilan davom ettiramiz. Birinchi ijro va albatta mana shu ansambldagi ilk faoliyat qanday bo'lgandi, xotirlang. Birinchi marta ansamblga kirgandan keyin, qo'shilgandan keyin Xitoy davlatiga borganmiz. O'shanda o'zlarimizni, san'atimizni Xorazm bloki dedi, Xorazm qo'shiqlarini, termalarini yig'nab, Xorazm blokida chiqib boshqa bloklardan ijro qilganmiz, lekin asosiy yakkaxon chiqishim Xorazm blokida bo'lgan, yaxshi kutib olganlar. Adashmasam mana shu esalik uchun mana Xitoydan keltirilgan, to'g'rimi? Xitoydan taqdim etilgan. Mana tomoshabinlarimizga ham ko'rsatmayapsiz. Hurmatli teletomoshabinlar, mana shunday esalik sovg'alari Akbar Sapayev hamda Dilnoza Ortiqovalarda juda bisyor. San'at shinavandalari biladi, Akbar Sapayev nafaqat san'atkor, nafaqat sozanda, balki kerak kelsa o'sha aranjirovka deydi, ya'ni musiqiy sayqallash. Mana shu ish bilan ham shug'ullanadilar. Demak, bunday qirralar paydo bo'lishida ustozlar haqida qayerdan qiziqqansiz bunga? Bu narsani endi birinchi sozlarni chalishdan boshlaganman. Bu
kamonli musiqa asbobi bo'lsin, elektrni bo'lsin, urma, zarbli instrumentlar bo'lsin, hammasini chalish harakat etganman. Shundan keyin fortepiano chaqaman. El xizmatinda sozanda sifatida ham qatnashganman. Keyin musiqiy sayqallasha qiziqib, o'zim o'rganganman. Unda bir ustozim yo'q. O'zim mustaqil ravishda o'rganganman. O'zingiz qiziqib, mustaqil ravishda. Qoyil qolmang. Birinchi ijodiy ishingiz esingizdami? Shaxsiy ijodingiz birinchi. Va esimda birinchi sen degan qo'shiq. Qani jonli ijro. Sevdim deding o'zga bir yormidi. Yuragimga ozoring ham bormidi. Senga mendan o'zgalar ham yormidi. Sening qalbing bunchalar ham tormidi. Demak, rahmat, ijodiy ish mana shu sokin tarona bo'lgan ekan, Akbar Mirzabayev. Birinchi ishimiz. Demak, Dilnozaxon, siz bilan suhbatni davom ettiramiz. To'g'ri aytasiz, ana Dilnozaxon haqida so'z ketganda faxrlanganmizki, bugun mana shu e'tirof mukofoti bilan, to'g'rimi? Haqiqatda. Va albatta Nihol mukofoti bilan. Raqqosalar ichida mana shu har ikkala mukofotni qo'lga kiritgan yagona raqqosa bo'lsalar ham kerak menimcha. To'g'rimi? Demak, ansambl haqida sizning fikrlaringiz, O'zbegim yoshlari ansambliga sizni kirib borishingiz qanday bo'lgan? Sizga kimlar sababchi bo'lgan? Marhamat. Meni O'zbegim yoshlari ansambliga kirib borishim shu ustozim, O'zbekiston xalq artistiga hurmat yo'q sababchi bo'lganlar. Bundan o'sha meni casting asosida emas, lekin tush ko'rib, raqslarimizni ko'rib tanlab olganlar. Lutfiya Prozubayevna 2007 yildan beri shu ansambl a'zosi bo'lib faoliyat yuritib kelyapti. Bitta jihati, ansamblda hamma ijro jonli bo'ladi, to'g'rimi? 100%. Ansamblning asosiy maqsadi shu Lutfiya Prozubayevna shu butun o'zbek yoshlarini jahonga ko'rsatish, O'zbekiston san'atini jahonga tanitish. Shu kim haqiqiy talent bo'lsa, kimning iste'dodi haqiqatdan ham shunday iste'dodli yoshlar bo'lsa, hammasini shu ansamblni bilan shu chet davlatlarda o'zining san'atini ko'rsatishga o'z hissasini qo'shgan ayollardan biri. Rahmat, rahmat. Sanab bera olasizmi, bir qaysi davlatlarda bo'ldingiz oxirgi marta? Juda ham ko'p, lekin qiziqamizda baribir. Endi hozir agar men adashmasam 15 yaqin. Mana. Ajoyib havas qilsangiz. To'g'ri. Marhamat, endi raqs haqida aytamiz. Bizni raqslarimizga o'sha sayyohlarni qiziqishi qanaqa? Albatta, o'zbek raqs san'ati deganda hammani go'zaldan milliylik keladi, jazbadorlik keladi. Shu albatta hammamiz shu festivalga borgan vaqtimizda birinchi navbatda chet el tomoshabinlari bizani kiyimlarimizga e'tibor qaratadilar, keyin sochlarimizga e'tibor qaratadilar, chunki biz bu kir ko'rim o'rgan holda chiqamiz sahnalarga. Shunga e'tibor qaratadilar birinchi navbatda. O'ynagan vaqtimizda qars qaqsak chet ellar hayron bo'lib qoladi. Shapka qittirib degan qarsni deb. Ko'rsatib bering, bir ko'rsatib bering mana Akbar. Ana. Shu hayratda qoldiradi. Hayratda qoldiradi. Nishab qani o'rgating deb ham keladi, lekin o'rganib bilmaydilar. Murodbek, suhbatni davom ettirsak, bilasizmi, Dilnozaxon Ortiq va nomi aytilganda, bularning bir yakkaxon raqsi bor, ya'ni ko'plab tadbirlarda ijro qiladilar. Tovus raqsi ko'z oldimizga keladi. Mana shu tovus raqs haqida ham bir ma'lumot berib o'tsangiz, uni yuzaga kelishi, u oldindan bormi yoki o'zingiz bir ijod qilganmisiz, shular haqida gapirib o'tsangiz. Mana shu darajaga yetishimga ustozim O'zbekiston xalq artistiga hurmat yakubani hissalari juda ham katta. Shu ustozimga ko'p rahmatlar aytaman. Endi ustozimizning bir gaplari bor, meni san'atim bilan cheklanib qolmanglar. Boshqa ustozlar bo'lsa, shularni ham ta'limini olinglar. Faqat meni namda qalbimda qolmanglar dedilar-da har safar. Endi men shu Nihol davlat mukofot sovrindori Irada Ismailovaga ko'p taqlid etganman, ko'p havas qilganman shularni ijodini. Shu ustoz sifatida kiyimlarimni, liboslarimni, andazalarimni shulardan olganman, pardozlarni aytishni ham shundan o'rganganman. Yonimda shayr tushib o'rganmaganman, lekin chetdan havas qilib, o'rganganman. Endi shularni tovus raqsini ko'rgan vaqtda men mahliyo bo'lganman-da shu raqsa. Keyin shu o'zlarindan so'rab, shu ustozimiz Irada Ismailovadan so'rab, baribir bir kun oldin chiqsam sahnaga, endi bizlar ustoz hisoblanadi. To'g'ri. Azizlar, ko'rdingizmi? Havas qilib yashash bu insonga katta maqsadlarni egallashga kuch beradi. Ikromik ixlosda gap ko'p, Haqiqatda havas va ixlos. Nihalni qo'lga kiritganingizdan keyin siz bilan suhbatlashgan edik, esingizda bo'lsa, taassurotlari to'g'risi ko'pchilikka tanish, lekin e'tirofning taassurotlari
Hali ko'p joyda aytilmadi. Adashmasam, e'tirof 2016. 16-yilda. Xo'sh, qanday bo'lgan? Nimalar ko'ngildan o'tgan? Lekin to'g'ri oradan mana 3 yil vaqt o'tibdi, lekin baribir u his-hayajon yaqin 30 yil ichida tark etmaydi sizni. To'g'rimi? Endi har bir mukofot alohida o'zini tarixiga ega. Mana shu e'tirof mukofotini olishimda kutilmagan vaziyat bo'ldi. To'g'risi, nachindasa 2014-yilda men nomzodimni qo'yibdim, lekin g'olib bo'lib bilmadim. Bo'la olmadingiz. 2016-yil taklif etdilar. Shu taklifga binoan bordim. Bilasiz, 3 ta nomzod bo'ladi. Shu 3 ta nomzodning birisini beradilar har yili. Qo'lga olish arafasiz, mana qarang, o'tiribsiz, 3 ta kishi nomi aytildi-yu, o'sha raqs yo'nalishiga keldi. Raqs yo'nalishiga kelgan vaqtimda boshqa nomni aytdilar, meniki emas. Raqs bo'yicha erkak yigit oldi. Sherzodbek Kenjayev oldi. Men o'yladim, ana endi bo'ldi, menga bermaydilar deb o'yladim. Bu yil ham ketdi deb o'yladingiz. Ketdi deb o'ylamadim. Yana birsini aniqlaymiz dedilar. Raqs yo'nalishi bo'yicha umidlar uyg'ondi. Endi ayol nomzodni aniqlaymiz dedilar. O'zbekiston xalq artisti Farruh Zakirov e'lon qildilar. Dilnoza Ortiqova deganda. Dilnoza Ortiqova deb aytadilar-da. Hayajonlanib ketdim, to'g'risi. Shu sahnaga chiqchak vaqtimda ham to'lqinlanib, o'zimni tutib bilmadim, ko'z yoshlarimni tutib bilmadim. Endi shunga o'sha jarayonni Oyna jahon orqali ko'rganmiz, haqiqatda biz ham faxrlanib o'tirganmiz. To'g'ri, to'g'ri. Demak, bu mukofotlar bilan yana bir bora tabriklaymiz. Hozir ham mana Ortiqova izlanishda, endi ayni shu joyda hozir birgalikda keling, hurmatli teletomoshabinlar, Dilnoza Ortiqova ijrosida bitta xorazmcha raqsga guvoh bo'lamiz. Dasturimiz davom ettiramiz. Dilnoza Ortiqova, marhamat.
Hozir men qo'limda suratlar bormi? Suratlar mana teletomoshabinlarimizga ham namoyish etilyapti. Bu qayerda tushgansiz buni? Rasmni Bryusselda tushganman. Atomium degan joy bu. Aha. Buni ustiga chiqishga ruxsat bormi o'zi? Shunaqa suratga tushiriladi, ha? Ruxsat bor. Ruxsat bor, ha? Mana bu jamoa, to'g'rimi? Jamoa, ansambl. Jamoa, o'zbekim yoshlari ansambli, to'g'rimi? Demak, bu suratda mana e'tibor beryapsiz, har bir o'g'lon, har bir yigitimiz milliy kiyimda va milliy san'atimizni butun dunyo bo'ylab targ'ib qilishyapti. Ikrombek, menda juda ham qiziqarli rasmlar bor. Xo'sh, xo'sh. Turkiyada? Bu Ozarbayjonda. Ozarbayjondami? Ha? Akbarbekni berilib, avjini olayotgan paytida. To'liqroq ma'lumot. Xorazm bloki ijro etilib turibdi bunda. Dilnozorxon ham raqslarini. E'tibor bermabman raqsida Dilnozor Tikova. Albatta. Ozarbayjonni bu Ganja shahrindagi festival ekan bu Turk shurasi gençlar festivali. Bu yerda birinchi o'rin olganmiz, birinchi o'rin olib, keyin Bakuda, Baku shahrinda poytaxtinda konserti bo'lgan. Dilnozor Tikova, bu haqda bir qanaqasizda taassurotlar bor. Mana Ozarbayjon, hozir Belgiya, hamma joyda siz ham borsiz baribir. Endi Ozarbayjon meni o'zi ko'nglimdan bir alohida joy olgan, nechun desa Ozarbayjonda men o'zim orzu etganman, shu televizion orqali ko'rganimda Ozarbayjonda olov binosi bor. Shunga borish orzuim edi, shu Ozarbayjonga borganda shu orzuim ushaldi. Bu suratga to'xtalamiz, Akbar Sapayev ijodiy yangiliklar bilan ovora, qayerda? Bu Italiyani Trieste shahrinda. Aha. Akbarbek Sapayev ilhom bilan degan bir suratda endi bu. Eng bizga qiynalmagan davlatimiz Ozarbayjon bo'lgan. Nachun desa tili yaqin, Ozarbayjonchani ozg'ina bo'lsam bilaman. Ha? Shuning uchun qiynalmagan. Ozarbayjoncha. Qiynalmay. Turkcha, Ozarbayjoncha bizga tilimiz yaqin. Bir parcha Ozarbayjoncha tinglaymiz. Jonli ijro. Marhamat. Ko'zlaring oldi meni. Kamanda soldi meni gitme gitme gel güzel yar gitme gitme gel gözlerin aldı meni kamanda soldi meni gitme gitme gel güzel yar gitme gitme gel Hasanda haqiqatda Hasanda ijodga omad tilaymiz. Yevropa davlatlarida asosan shu milliylikka e'tibor qaratadilar, raqslara, ashulalara. Yevropada birinchi navbatda hamma narsa jonli bo'lishi kerak. Endi hozir mana bitta mehmonimiz bor, taklif qilamiz, maylimi? Siz kutmagan mehmoningiz bir qator xalqaro ko'rik-tanlovlar g'olibi raqqos Otabek Ro'zmetov. Marhamat. Yashang, Otabekga xush kelibsiz. Otabek aka, ko'rganimizdan bag'oyatdan xursand bo'ldik. Endi mana raqqos, raqqosa va albatta xonanda bor joyda bir ajoyib xorazmcha navolar yarashayotgan yana yakshanba ko'rsatuvi juda ham bir zavqli o'tyapti. Katta taassurot qoldiryapti teletomoshabinlarimizga degan umiddamiz. Yana yakshanba dasturi davom etadi. Otabek og'amiz bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Otabek og'a, xush kelibsiz. Yakshanbani qanday o'tkazasiz? Yakshanbani. Shu yakshanbani uyda o'tirishni yaxshi ko'raman. Ha, dam olish, xorijda dam olish. Shu bolalar o'zlarining ishini qilaveradi, men shu bularga bir mazolatli palov pishirib beraman. Oo, yakshanbani. Hoy, dasturni boshida nima degandek, Murodbek? Palov haqida aytgandik. To'g'ri. Mana shu an-ana bo'lib qoldi shu. Xo'yr. Endi raqqoslik haqida to'xtalamiz. Bu kasbga kirib kelishingiz u bu xorazmcha navolarni tinglaganingizda beixtiyor oyoqlarni, qo'llarni harakatga kelishi buni o'zi bir katta mavzu, to'g'rimi? To'g'ri. Mana bir ilohiydan berilgan narsa bu. Xorazm raqs san'ati o'zi bir alohida o'rni ega. To'g'ri. San'atlar raqslar ichida albatta raqqos yigitlarimizni raqsi hozir kamayib boryapti. Aha. Chunki raqqos yigitlarimiz kam. Hozir shu ustozlar tariqasida masalan Otabek og'amizni aytsak bo'ladi. To'g'ri. Xorazm raqs yo'nalishi bo'yicha erkaklar raqsini Otabek og'adin maramona yetirib o'yindan hozirgi davrda raqqos yo'q. Otabek og'amiz nafaqat raqsga tushadilar, balki ham xonanda, ham sozanda. Doira ham chaladilar. Doira ham chaladilar.
kim yok bosa şunun ornana bemal egallab biladilar. Ye tasanno, tasanno. Sanatda. Ko'pchilik raqqos yigitlarimiz o'rnak olsa arzidon san'atkor. Otabek aka, raqqos yigitlar qaysi harakatlarni ko'proq o'zida jamlash kerak? Bitta savol beraman. Mana to'y yoki tadbirlarda guvoh bo'lamiz. O'zi umuman Xorazm bir ahli raqsni sevadi-da, shu lazga yangradimi? Ko'pincha hamma bir harakatga keladi. Lekin o'zi asli qadimiy Xorazmcha aniq harakatlar bilan belgilangan raqs qoidasi bormi? Qanaqa? Doppa doğru duruşu gerek. Doğru duruşu gerek. Doppa doğru duruşu gerek. Aha. Özünü belen tutuşu gerek. Aha. İmid etti mi tavan buldu. Ha. Yüceltiyip tutuşu gerek özünü. Doğru duruşu gerek. Bukar belen ha otobeyge. Bukar belen duruşu gerek. Yine kanlı yine. Ayakları işleşi gerek. Aha. Koru bir yerde durup hemen ayakları koş. İşleşi gerek. Kanı. Aha. Mana shu haqiqiy xorazmcha demak. To'g'rimi Dillosaxon? Xorazmcha usullar, ha? Raqqoslarga xos. Rahmat. Bo'lmasam bir ko'ramiz hozir, bir ijodiy chiqish ko'ramiz Ikromik. Nima dedingiz? Mayli, doira jo'rligidami? Qayroq. Qayroqdan doira jo'rligida. Qayroq doira jo'rligida Dillosaxon Ortikova hamda Otabek Ro'zbetov bilan birgalikda qani bir jonli raqs. Marhamat. Marhamat. Davraga taklif qilamiz. Dilnozaxon Ortiq va rahmat. Salomat bo'linglar. Shu o'rinda yuqorida aytdik-ya, musiqiy sayqallash va ijod qilish, yaratish degan so'zlar mana Akbar Safoyevga xos. Buni ham bir isbot sifatida hozir menda bitta bir topshiriq deyishim mumkin. Ko'rsatuvimiz bir topshiriq deyishim mumkin. Akbar Safoyev bilan bo'lsa nima deysiz? Mayli. Bo'lmasam siz mikrofonni bering Akbar Safoyevga. Marhamat. Mana Erkin Vohidov ijodiga mansub Umrim daryosi nomli kitob. She'riy to'plam Akbar Safoyev shu yerni o'zida bir yangi kuy, yangi qo'shiq, yangi ashulalar yaratsalar nima deysiz? Ijod qilsalar shu yerda. Bir ko'raylik-chi qani, maylimi? Balkim xalqimiz sevadigan bir navolardan biriga aylanib ketar, nima deysiz? Albatta, buning uchun ilhom kerak bo'ladi Akbarbek, bilamiz. Endi iloji boricha biz sizga ilhom berishga harakat qilamiz. Mana shu raqqosalarimiz, raqqosalarimiz bilan birga. Demak, Murodbek, hozir men o'zim ham qo'shiqqa tushadiganini topishim kerak-da she'rni. Ha, unaqa mas'uliyatim bor endi. To'g'ri. Endi sal yordamlashishim kerak baribir. Aha. Ajabmas, aziz tel tomoshabinlar, hozir yangi bir ijod namunasi yarasa. Ikki jahonni sadqa qil. Deb nomlangan she'r bor ekan. Mana yaxshilik qilma birovga ko'z uchun, yaxshilik asli birov emas, o'z uchun deb boshlanadi. Akbar Safoyev bir tanishib chiqing. Mana tanishib chiqing. Demak, mavzu yaxshilik haqida. Ha, she'rning mavzusi. Bo'lmasam bir kuyga solamiz. Nima dedik? Endi Murodbek, she'r bo'ladi,
Fakat şiir bo'ladi. Uni o'qish kerak, yaxshilab o'qish kerak. Keyin qo'shiq uchun şiir bo'ladi-da. Keyin qo'shiq uchun şiirni ham topdik. Yaxshilik qilma birovga ko'z uchun. Yaxshilik asli birovmas o'z uchun. Yaxshilik qilma birovga ko'z uchun. Yaxshilik asli birovmas o'z uchun. Rizq roz berdim dema odam axir. Kelmagay dunyoga rizq roz uchun. Yaxshilik roz berdim dema odam axir. Kelmagay dunyoga rizq roz uchun. Qoyil bo'ldi Murodbek, endi bugun Akbarbek studiyaga boradi, mana shuni yangi ijod qilib yarasa bo'ladi. Nima deysiz? Bo'ladi, yaxshi so'z. Kuyam tayyor. Kuyni endi ishlash kerak. Hozir birinchi kelgan ohang bu. Lekin ishlash kerak. Lekin bizga ma'qul bo'ldi. To'g'ri. Demak, aziz teletomoshabinlar, Akbar Sapayevning muxlislari, menimcha bu imtihondan ham Akbar Sapayev muvaffaqiyatli o'tdilar. Akbar Sapayev torda ham juda yaxshi ijro qiladilar. Musiqani ayniqsa torda kuylarni ajoyib chaladilar. Va hozir Akbar Sapayev bitta torda ijro etsak maylimi? Marhamat. Murodbek, mana Akbarbekning el xizmatida muxlislarni ko'nglidan joy olib qo'shiqlarni ijro qilib chalib kelayotgan tori. Marhamat. Qani? Torda albatta ijro, bu ko'ngillarga yaqin ijro bo'ladi. Tinglaymiz. Marhamat. Katta rahmat. Rahmat Akbarbek. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Ajoyib bir ijro bo'ldi. Haqiqatan mana bugun bayram soni va shu o'rinda men mana shu guldni albatta Dilnozaxon Ortiqovaga tuhfa etmoqchiman. Bayram muborak bo'lsin. Arzimasi ham Dilnozaxon. Albatta dastur nomidan sizga sovg'a. Qilib yurgan ijodimizdan shu muxlislarimiz mamnun bo'lsa, bizani ko'nglimiz tog'dan ko'tariladi. Qolaversa yana ijod qilisha bizani undaydi. To'g'ri. Hozir mana bu suratga diqqat qilasizlar, tomoshabinlar, qarang. Bu suratni Dilnoz Ortiqovaning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarida oxirgi paytlarda tez-tez uchratib qoldik. Burgut misolida va bu Dilnoz Ortiqovani o'zini bir shaxsiy g'oyasi desak ham to'g'ri bo'ladi. Shu haqda ma'lumot bering. Hamma hayron qolyapti. Men izohlarni o'qib chiqyapman. Izohlarda shunday so'zlar: "Omad Dilnozaxon, muvaffaqiyat tilaymiz", lekin bitta savol tug'iladi. Nimaga omad tilaymiz? Nimaga muvaffaqiyat tilayapmiz? Haqiqatda shaxsan o'zimni ham hayron qoldirdi bu narsa. Sizlar kabi bu nima, men o'ylaganimda bir festival bo'lsa kerak deb o'yladim Dilnozaxon. Bir to'liqroq to'xtalib o'tsangiz. Aha.
Bu mənim şəxsi logotipim. Nəfis hərəkətləngən rakkasa siması bar. Qalabərsə şunun arqasında bürgüt. Nə üçün bürgütünü təllədim? Əlbəttə bürgütlə en bələndi uçadan quşla. Şəçün mən bürgütünü aldım. Akuşun təlləsi mən bollar adı, ləkin vədə nəfislik bar. Rakkasa özü nəfis hərəkətlə bilən durubdu. Vədə bürgüt mənə şu yaktı. Ava, bələnd uçqanı üçün maaşı bir güt yaktı. Qala versə, Art Diamond də namladım. Art Diamond deyənim, məsələn, özümə familiyamdan gəlib çıxıb, Art sözünü aldım. Artik var familiyasından gəlib çıxıb. Art sənət mənasını bildirədim. Art. Diamond, gəvxər. Doğru, doğru. Almaz, brilliant, şunun mənasını bildirədi. Sənət, baxa, xulləs. Sənətinin alması. Qımmat baxa. Çünəli. Art Diamond, bu məni şəxsiyyətim salım. Xayr. İndi rejələr demək var və əlbəttə kəl güstə özəngiz, fəaliyyətiniz davam etdirədik məsəngiz, mənə şunu özəngizgi timsal qılıb olgansız, doğru mu? Əlbəttə. Mənimcə xəmməgə yaxşı, çünərli məlumatlar birildi. Studiyamızga təşrib yürgəniniz üçün rəhmət aytamız. Akbar Sapayev. Özbegim, yaşlardagi fəaliyyət davam etadimi xala Akbar? Əlbəttə, yaqında yana çetel səfərimiz bar. Yox, qayır ki? İndi bu sır. Sır, sır, maylı, maylı. Barb kiyanımızdan keyin görüb, yana təklif etsəyiz, aytıb bərəmiz təsir atlanıb. Xuda xalasa, əlbəttə. Rəhmət. Yana davam etədi Xuda xalasa, Özbegitini, Xarəzimini, sənətini dünyaya danışışda davam etəmiz. Şu, yana yəkşəmbə kürsətuğunu ənənəsinə binaan, bizə savğa təyərləb gəldik. Xoş. Savğamız, şünin savğa ki, iki kürsətuğdan alınqan ləvxələ, rəsimlə bilən şu rəmkələni doldurub, istəlik ətib qoyasla. Təsənna, təsənna. Demək, əlbəttə mənə şu savqanın mərkəzdə hazır bir gələkdə istəlik üçün surət keçişəmiz, əlbəttə şu surət qəm cəyələşdirilədi. Anışı cəyəyə. Savqa üçün kətə rəhmət. Kəyən qala versən, yenə savqan ba. Bunu 2014-cü yıl Parijdən alıqan mən. Yox, Parijdən özdən alıb gəlingə. Parijdən özünə alıb gəlingən Eiffel minarası. Kətta rəhmət. İnə bu, 2012-ci il İspanyada alıngan. Çıxanaq. İspanyanı özdən alıb gəlingən çıxanaq. Yəni, əkşəmə kursatı qəsə oğa. Oğa. İndi, kuziniz qiyyəbdi mi? Ava. Onda cüdəyəm kursamız. İkram bək gəlingə. Aynə mənə şu, soğuğa gəcə oyləşdirir üçün, bitti istəlik üçün rəsim geçib qoyamız. Qanı, tabassum qılamız. Soğuqalar bələn. İkram bək, qarın qanday soğuqalar. Haqqətdə, yüdəyəm qursamız, başımız asmanqı yetdi. Salamat bulinlər. Studiyamızga təşrib yürgəniniz üçün kətta rəhmət. Və asasisi, bugünkü suhbat, bugünkü rəqslər, bugünkü icralar üçün minədarını bildirəmiz. Fəaliyyətinizdə amət diləyimiz. Yəkşənbə gününü, ailə davrasıda, daima, tökün dəsturxan ətrafıda, ot kəsiş, həmişə nəsib qılsın. Dedim rengi royna aynadan kara boyuna gül dedim rengi royna yüreğim yanıp var yatır vayay biş getip nazu oynana yüreğim yanıp var yatır vayay biş getip nazu oynana nazlanıp nazlanıp karıydı oylanıp meni hiniydi nazlanıp nazlanıp kariydi oylanıp meni hiniydi ağlasım gelir yanında oyay gitmeke yüzüm kıymiydi ağlasım gelir yanında oyay gitmeke yüzüm kıymiydi Yüzləri yüzdən aqşı dəy İşqında mənə baxşı dəy Yüzləri yüzdən aqşı dəy İşqında mənə baxşı dəy Görsəniz mənə yarımını Vay vay həmmədən özü yaxşı dəy Görsəniz mənə yarımını
hammadan o'zi yaxshiday, hammadan o'zi yaxshiday. Yinaki gullar o'rtadi balla, yoqalmadi jonimni gullar gul sari. Nozi malak shu, jona darak shu, hammani ichimda voyay o'zi bo'lak shu. Yundamani qiynagan ey nazarına yanayım, boynan aynanayım, canına baylanayım. Yundamani qiynagan ey nazarına yanayım. Yundamani qiynagan ey nazarına yanayım.